Paketlanishlarini ko'raverasizlar. Shirt краска larni ham yana ko'rishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yine заказ li temir eshik darvozalarimiz tayyor oldi. Ko'rib bahosini beraverasizlar. Arziman bir mehnatimiz qadrlab bir like'larni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Mana bu eshigimizga keladigan bo'lsak, нержавейка lar bosib ishladik buni. Замок lar ham yine shohona 5 kilitli замок yine original. Замок joylarini ko'rishingiz mumkin yine. Tushadigan ularning dilini chipaklanishlari yine ko'raverasizlar. Zazorlar ham usti oshog'i bir xil. Bu eshigimizni narxına keladigan bo'lsak, 1 million 100 ming so'mga ishlab turadik. 1 millionda ishlab beramiz buni. Materiallarim kalın materialdan ishlangan, eng fuli. Yana ustida kelishadigan yerlar ham bor, xudo xohlasa. Bu eshigimiz neni заказ ina nere o'rnatilishini aytib o'tsak, hozircha установка qilamiz buni. Bu kapalak eshigimizga keladigan bo'lsak, bu ham нержавейка bosib ishlandi. Замок lar ham yana 5 kilit замок. Ne qulloq joylarini ham ko'raverasizlar. Ne. Arkalar ham yine o'zini цвет ida bo'lib ishlandi. Yine şurup joylari ham beklandi. Yani. Açıp beklenişler ham yine ko'raverasizlar. Ses ham yo'q ya. Buni ham narxi, ikkisini narxi bir, shu 1 milliondan ishlab beramiz narx. Kvadrat metri, доставка, установка si ichida hamma narsasi, ustida kelishadigan yerlari bor, xudo xohlasa. Bu eshik, kaparak eshigimizni установка qiladigan yerimiz Xonqa tumanidan установка qilamiz buni. Bu darvozamizga keladigan bo'lsak, yine bu yani buni ham замок lari shu 5 kilit замок. Açıp beklenişlerini ko'raverasizlar. Shirq краска larni ham yine ko'rishlaringiz mumkin. Cho'tk olib ishlandi. Quloqchalarni ham yine ko'raverasizlar. Bu eshigimizga keladigan bo'lsak, yine ikkisi bir yere установка qilinadidan. Bular Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan o'rnatamiz buni. Bu darvozamizga keladigan bo'lsak, yine buni ham замок lari shu 5 kilit замок yine original. Açıp beklanishlarini ham ko'raverasizlar. Açıp beklanishlar. Chotki qo'l. Yine. Bu darvozalarimizni narxlarini aytib o'tsak, kvadratidan 850 ming so'mga ishlab turdik. 800 ming so'mga ishlab beramiz buni. Доставка, установка si, hamma narsasi ichida shuni. Asal hurmatli obunachilar, kimga shunday eshik, darvozalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerimizni ekranda qoldiramiz. Доставка xizmatlarimizni ham aytib o'tsak, shu yerda Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'ylab yetkazib berish bepul. Kanalga yangi bo'lsang, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz.